Jizzax viloyati ichki ishlar boshqarmasi axborot xizmatining xabar berishicha G'allorol tumanida pul topish ilinjida nojo'ya va xavfli ishga qo'l urgan oltin izlovchilar tosh tagida qolishdi. Gap shundaki, ular aholi yashash joyidan taxminan 7-8 kilometr uzoqlikda joylashgan tog' bag'riga 12-15 metr qazib kiradilar. Bu shaxslar ruda olishga urinishgan, ammo ularning rejalari amalga oshmadi va baxtsiz hodisa ro'y berdi. Batafsil Yorqin Sodiqov lavhasida. Joriy yilning 26 yanvar kuni G'allorol tumanining Buloqboshi qishloq fuqarolar yig'ini Avliyo qishlog'ida yashovchi 4 nafar fuqaro hududdagi tog'dan noqonuniy ravishda oltinli rudani qazishga kirishadilar. Ular tog' ichiga 15 metrlar chamasi chuqur kavlab kirishadi. Ruda qazib olayotgan vaqtda esa ularni tosh va tuproq massasi bosib qoladi. Oqibatda 20 hamda 27 yoshli yigitlar voqea joyida vafot etdi. Yana 2 nafari og'ir jarohatlar bilan tuman tibbiyot bo'limining jonlantirish bo'limiga yotqizildi. Mazkur hodisa oqibatida halok bo'lgan insonlarning jasadlari yer ostidan 12 metr chuqurlikdan topildi. Bu 12 metr chuqurlik deganimiz to'g'ridan yer yuzasiga perpendikular ravishda emas, balki 3 metr chuqurlikda va yon tarafga nisbatan yana 10-12 metr masofada qazib borilayotgan dalolat beradi. Ming afsus, bu kabi chuqurliklar bu yerda juda ham ko'p. Ushbu jarayon kecha yoki bugun boshlanmagan. Bir necha yillar davomida mazkur qir adirlarda yuzlab chuqurliklar qazib tashlangan. Chuqurliklarning demak chuqurligi bir necha metrdan yana yer yuzasiga parallel ravishda 20-25 metrgacha davom etgan. Aytib o'tish kerakki, hozirgi qishki mavsumda yog'ingarchilik mavsumi bo'lganligi sababli, shuningdek tuproq qatlamida shag'al ko'p bo'lganligi sababli ularning mo'rtligi yana ham oshgan va yuqoridagi baxtsiz hodisaga sabab bo'lgan. Ma'lum qilinishicha, hududda tarkibida oltin mavjud bo'lgan ruda juda kam miqdorda uchraydi. Ko'p bo'lgan taqdirda ham bu kishi hayotini xavfga qo'yishga arziydimi? Bu holat ishsizlik bilan bog'liqmi yoki ba'zi fuqarolarning oson, tez va ko'p miqdorda pul topish istagi bilanmi? Bu borada xulosani barchaning o'ziga qoldiramiz.